Salom, bu men Abdurahmon YouTube kanalida. Xo'p, men sizlarga syurpriz tayyorlab qo'yaman. Ikkitami, uchtami akkaunt bor. Bittasi 34 level, bittasi 51. Xo'p, bu akkauntlar sizlarni sovg'a qilmoqchiman. Bularning sharti yo'q. Obuna bo'lgan bo'lsangiz va komment, layk bosgan bo'lsangiz, любой bir kishini tanlab olaman. Albatta, kommentga "Menga bering" deb yozishingiz kerak. Bitta videoda ikkita yoki bittani beraman. Jonli efir qilishim ham mumkin. Kimga kerak bo'lsa, xo'p, kommentga yozib qo'ysin. Qilaymi, qilmaymi? Mening obunachilarim 350 bo'lsin, hech bo'lmasa. O'tyapti. Xo'p. Negadir DLCdan chiqib ketdi. Mana bunda o'tilibdi, chiqish kerak. Xo'p. Bitta, ikkita, uchta akkaunt beraman sizlar uchun. Bu akkaunt berishim ham mumkin, lekin bunda bu akkaunt 1000 ta obunachida 100% tarqataman. Ungacha levellar ham oshadi. Bepulga berib yuboraman. Bir kishiga. Bir kishi ola oladi. Olishi mumkin bo'ladi, pastda bosilgan bu akkauntni. Sizlarga berish mumkin. Qo'rani qo'runchani ham, klassik ham olib qo'yaman. Xo'p, shu videoda 30 taga yig'ilsin, hech bo'lmasa 20 tami sizlarga beraman. To'rttami, ikkita bo'lmasa uchta, kuttirib o'tirmayman. Bugun beraman. 100 ta obunachi, 200 obunachi yo'q, beraman. 20 talarga yig'ilsin. Kuttirib o'tirmayman, narigi video, narigi video deb. Shundoq beraman. Olib ketaverasiz. Xo'p. Shu videoda 20 ta layk yig'ilsa, berib yuboraman. Abdurahmon YouTube kanalida 20 ta layk yig'ilsa, shu videoda berib yuboraman. Abdurahmon K7 U qilsangiz, chiziqcha bilan beraman. Bo'lmasam Delis Abdurashidov. Mayli, bu video ikkita kanalda paydo bo'ladi. Delis Bannayev o'zbek kanalida va Abdurahmon K7 U kanalida. Ikkita akkaunt beraman. Xo'p, Abdurahmon chiziqcha K7 U qilsangiz chiqadi. Va shu akkauntni berib yuboraman. 20 ta like yig'ilsa, bugungi videomiz tugadi.